payg'ambar alayhi ssallotu vassalom doshnomlardan qo'rqmasdilar kabaga nisbatan muhabbatlari baland edi kabani oldida ibodat qilishni yoqtirardilar bir gal payg'ambar alayhi sallotu vassalom kabani oldida ibodat qilib turganlarida abu jahl kelib ala alam anhaka anhak bu joyda namoz o'qishlikdan seni qaytarmaganmidim ey muhammad deydi <laughs> yana atrofdagilarga qarab birotta erkak bormi mard bormi qushxonadan tuyalarni ichak chavog'ini olib kelib boshiga tashlaydigan deydi bittasi menda deydi abu jahldan bal olmoqchi bo'ldi mukofot olmoqchi bo'ldi <laughs> qo'llari iflos bo'lsada ammo payg'ambar alayhissalom ustilariga o'sha narsalarni olib tashladi nima sababidan bo'ldi sajdalari ibodatlari sababidan bo'ldi birontamiz bugun sajda qilsak boshimizga to'qmoq tushyaptimi yo'q tushmasidan avval namozxon bo'lib olaveraylik birodarlar ammo payg'ambar alayhissalomni ana shunday hollarini ko'rgan musulmonlarning birontalari boshlaridan haligini olishlikka qudratlari yetmagan nimaga mufasir muarrih ulamolar aytishadiki bitta sabab bor zaif bo'lganliklari uchun kuchsiz bo'lganliklari uchun shuni qilishaolmagan ammo ko'payishlik bizni xursand qiladi lekin yomonliklarni olib tashlaydilar farzand jur'at qilar ekan birovlar o'ldirib yuborsa ham o'ldirsin ammoi keyin otani xorg'inligiga farzand chiday olmas ekan biz bugun nikoh ustidamiz o'sha farzandlarimizni baxtini ko'rmoqchimiz yaxshi kunini ko'rmoqchimiz bor bo'lsak ehtirom qilib duo qiladigan ular o'tib qolsak haqiqatda 50 yil bo'lsin olamdan o'tganiga otasi yo onasi haqiga duo qiladigan bu farzand hisoblanadi shuning uchun ham payg'ambar alayhisolam ko'payinglar sizlarni hurmat qiladi ko'payinglar o'tganlaringda ham duolari bilan yo'qlaydi demoqchi bo'lganday bo'ladi azizlar shuning uchun azizlar o'zimizdan farzand zurriyot qoldirishga urinamizu ammo lekin ular taqvoli bo'lsin agar taqvoli diyonatli qilsak dushmanni tig'idan ham qo'rqmas ekan bunga misol fotimai zahro qo'rqmas ekan bizlarni himoya qilar ekan oxiratda ham otamni olloh kechirgin deydigan o'shalar bo'ladi azizlar nikoh mana shunaqangi zurriyotlarni mehribonlarni ko'payishligiga sabab bo'ladigan eng katta eng kuchli eng baxtiyor jarayondir